Hammaga salom. Bugungi videoimizda biz sizlarni yana gharoyib va ajoyib odamlar bilan tanishtiramiz. Demak, bu video hozirgi zamonda yashovchi eng katta odamlar haqida. Sizlar bilan UZFAKT qani bo'lmasam, ketdik. Yaomin, xitoylik basketbolchi. U 1997-yildan to 2001-yilgacha basketbol o'ynagan. U NBA'da o'ynagan paytida dunyodagi eng baland bo'yli basketbolchi bo'lgan. Uning bo'yining uzunligi 2 metr 26 santimetr. Xitoylik odam uchun bu juda g'aroyib, to'g'rimi? Yaoming Xitoydagi taniqli va badavlat odamlar qatoriga kiradi. 2009-yil Yaoming 60 ta o'zi o'ynagan Xitoydagi Shanghai Sharks klubini sotib olgan. Hammaga Yaoming o'zining taniqli tabassumi bilan mashhur bo'lgan. Bu tabassum o'yindan keyin bo'lib o'tgan press-konferensiyada jurnalistlar bilan suhbatlashib o'tirgan paytda rasmga olingan. Bu kadrdagi tabassum hammaga yoqib qoladi. Undan har xil karikaturalar hamda memlar chizishadi va u internet olamida tarqalib mashhur bo'ladi. Eronlik 24 yoshli og'ir atletchi Sajjad Garibi o'zining bahaybat tanasi bilan dunyoga tanildi. Uning vazni hozirda 155 kg. Uning mashhur bo'lganining yana bir sababi Instagram tarmog'idir. Hozirda uning Instagramida 200 mingdan ortiq odamlar obuna bo'lgan. Odamlar uning bunday bahaybat ko'rinishiga Eronlik xalq yoki Eronlik Gerkules taxallusini berishgan. Sajjad powerlifting va bodybuilding bellashuvida ishtirok etadi. Uning bunday bahaybat ko'rinishi haqiqatan ham lol qoldiradi. Biz esa Sajjadga omad tilab keyingi qahramonimizga asta-sekinlik bilan o'tamiz. Ibrahim Takiyollah Marokko davlatining eng baland bo'yli odami hisoblanadi. U 1992-yil 26 yanvar kuni Gulmi shahrida dunyoga kelgan. Ibrahim 13 yoshida anomal g'ayritabiiy o'sishni boshlagan. Hozirda u dunyodagi eng katta oyoq razmeriga ega bo'lgan odam deb Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan. U 58 razmer oyoq kiyimini kiyar ekan. 58 razmer haqida ozgina bo'lsa ham tasavvurga ega bo'lishingiz uchun 40 santimetrli lineykani qo'lingizga olib ko'ring. Men bunday lineykani qo'limga ushlashim bilan haqiqatan ham uni oyog'i gigant lopata ekanligiga amin bo'ldim. Va nihoyat oxirgi qahramonimiz Sultan Kesen. U hozirda yashayotgan eng baland bo'yli inson hisoblanadi. Uning bo'yining uzunligi 2 metr 51 santimetrni tashkil etadi. Shifokorlar uning kasalligini 2002-yilda muvaffaqiyatli davolashdi. Bo'lmasam Sultan o'sishni davom ettirgan bo'lar edi va bu esa hayotiga xavf tug'dirardi. Afsuski o'zining katta bo'yi va jasadi tufayli Sultan o'rta maktabni bitira olmagan. Lekin uning katta problemasi kiyim-kechak sotib olish ekan. Chunki bunday katta kiyimlarni faqatgina buyurtma asosida tikiladi. Mana videoyimiz ham nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va kanalimizga albatta obuna bo'ling. Qandaydir fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Siz bilan UZFAKT. Keyingi videoda uchrashguncha, xayr.